Aka, 10 ming dollarni maydalab kel dedingiz, maydalab keldim. Hali man senga 10 ming dollar, 20 dollarlik dedimmi? Aka, o'tgan safar gazak семечка siga 20 dollardan soldik, 500 kishiga pul chiqdi. Hop. Endi 5 dollardan qilib keldim, 2000 ta odamga chiqadi. Zo'r qilibsan. Ko'proq odamga chiqsin Ko'proq debsan. odamga chiqadi. 10 mingni demak, do'stlar, 5 dollardan qildik, hozir paketlarni ichiga solamiz. Solamiz. Do'stlar, mana hozir mana bunaqa paketchalarga solib chiqyapti hali. Xudo xohlasa, hozir mana bu yerdan o'tkazaman, keyin семечка ni ichiga solamiz. Endi do'stlar, kimda 5 dollar chiqadigan bo'lsa, семечка sini ichida olasizlar, olib turib, videoga olasizlar. Mana haqiqatda mana menda chiqdi degan narsani olasizlar deb Instagramingizga qo'yib, Gazek profilini отметка qilasizlar. Mana bu yerda nomer ham yozilgan, shu nomerga ham jo'natasizlar. Va shu 2000 ta chiqqan odamlar ichida iPhone 17 beramiz. Bitta odam bundan tashqari iPhone 17 ham yutib oladi. Bu nima uchun qo'yamiz? Mana chiqqanda haqiqatda video ko'rsatsa, bu haqiqatda rostligini yana ham isbotlash uchun shu qilyapti. Hali boshladingmi o'zi? Tezlashtiring, Qarang, bismillah. tezlashtiring. Ketdi mana, qaranglar. Mana shu yerga mana, hop, mana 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 mana. Yopyapmiz. Ana, mana. Ketdi yana ikkinchisi. Ana. Mana mendan ham ketdi bitta Anjandan. Anjanliklarga chiqadi. Ketdi. Ketdi, ketdi, qani, Ketdi. Bismillah. Ey, do'stlar, mana birinchi pochinni boshlab berdim. Ketdi hali. Bismillah, bosing, aka. Ketdi. Do'stlar, endi hozir mana xuddi shunaqa tarzda 2000 ta pochkaga solinadi. Gazek kichkinasi, kattasiga ham solinadi va 2000 ta pochkani 12 ta viloyat va Qirg'iziston, Turkmaniston, Qozog'istonga jo'nataveramiz. Bo'lib, endi kimda chiqsa, bu shuni omadi bo'ladi. Solaveraymi, aka? Sovur mana. Endi mana bunaqa kichkinalariga ham sovoryapmiz. 2000 ta 5 dollarni bo'lib tashlaymiz. Kichkinada ham, kattada ham. Mana ketdi. Mana shu qilib hozir mana bu yoqqa boradi. Mana 90 gramm kichkinasi mana hozir chiqdi. Ochasizlar. Ana. Mana. Mana shunaqa chiqsa kimda videoga olib, albatta gazakka отметка qilinglar.